Aleyküm ustazım. Men o'z ustimdan ishlayapman. G'ibatni yomonligini bilsam ham g'ibat qilib qo'yibman. Nima qilsam bu odatdan qutulaman? Javobingiz uchun rahmat. Marhabo Akbar Aliyevna. Til va zabon kimniki? Siznikimi yo qo'shningiznikimi? Tanlov kimniki? Siznikimi yo qo'shningiznikimi? Agarda til va zabon sizniki bo'lsa, tanlov sizniki bo'lsa, unda g'ibat qilmasligingizga nima sabab bo'lyapti? Ya'ni nima sababdan bilmagan holda g'ibat qilib qo'yyapsiz? Tushuntiryapmanmi? E'tibor qarating. Siz ongingizni tarbiya qilsangiz bo'ladi. Ya'ni affirmatsiyalardan foydalansangiz bo'ladi. Men ruhiy va shaxsiy ulg'ayishni tanladim. Shu sababdan men g'ibat qilishni bas qilaman. To'g'ri so'z, insonlar haqida yaxshi gaplar gapirishni boshlayman. Degan affirmatsiyalarni aytib yursangiz bo'ladi. Bundan tashqari, o'zingiz anglamagan holda g'ibat qilishni boshlasangiz, ongingizga bu meni tanlovim emas degan holda o'sha zahoti g'ibatni to'xtatib, yaxshi, pozitiv gaplar gapirishga o'tishingiz mumkin. Ha, to'g'ri. Boshida bu sizdan kuzatuvni va tanlovni to'g'ri qilishni talab qiladi. Lekin borib-borib ongingiz bu narsaga o'rganadi. Va shunda o'zingiz anglamagan holda g'ibat qilmaysiz. Boshida ozgina harakat qilish kerak bo'ladi.